Qaysi bir zamonlarda jinoyatchini qo'lga olishdi. Jinoyatchining qilgan jinoyatlari shu darajada og'ir ediki, qozilar uni shu zahoti ushlab suvga cho'ktirib o'ldirishga buyurishdi. Suv ostida jinoyatchi epchillik bilan qo'l oyog'ini arqondan bo'shatib sohilga chiqdi. Bu dunyodan bexabar bo'lgan zanjiq qabilasi yashaydigan manzil edi. Ular Ummondan chiqib kelgan oq tanli jinoyatchining Tangrining bizga yuborgan rizqi deb o'ylab pishirib yedilar. Haqrost azizlar, taqdirida o'tda kuyib o'lishi yozilgan inson suvga cho'kib o'lmaydi. Qissadan hissa shukim, taqdiri azaldan hech kim qochib qutilmaydi va taqdiri azalga iymon keltirish barcha bandalarning vazifasi demakdir.